Sabrina Turkiyada operatsiya qilinadigan bo'ldi. Jasmina Trans barcha haqiqatlarni aytdi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va videolar davomida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ozoda Nursaidovaning Dilbarim qo'shig'iga klip suratga olish jarayonida avtomobil urib ketgan 22 yoshli aktrisa Sabrina Jabborova Turkiyada operatsiya qilinadigan bo'ldi. Bu haqda aktrisa o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Ijtimoiy tarmoqqa joylashtirilgan videoda xonandalar Ozoda Nursaidova va Munisa Rizayeva Sabrina bilan uchrashgani aks etgan. 3 kundan beri butun O'zbekiston xalqi men uchun qayg'urib, davolanishim uchun kartamga pul tashlayapti. Buning uchun xalqimga katta rahmat demoqchiman. Ertaga onam bilan Turkiyaga uchib ketyapmiz. U yerda turkiyalik professor meni operatsiya qiladi. Borib ko'rikdan o'tganimizdan so'ng ular qancha pul ketishini menga aytishadi. Hamma xarajatlar sizlar tashlagan pullar evaziga qilinyapti, deydi Sabrina Jabborova. Ozoda Nursaidova esa ko'p narsadan bexabar bo'lgani uchun Sabrinadan uzr so'radi. Shu kungacha ko'p narsadan mening xabarim yo'q edi. Operatsiyadan keyin oyog'i 7 santimetrga kalta bo'lib qolganini men internetda video chiqqanidan keyin bildim. Men to'g'risi reabilitatsiya bo'lyapti deb xursand bo'lganman. Bilaman, bu meni oqlaydigan vaziyat emas. Mana hozir kelib Sabrinani ko'rdim. Vaziyatdan to'liq xabardor bo'lganim uchun Sabrinadan uzr so'rayman. Uni endilikda 2-3 bosqichli operatsiya qilish kerak ekan. Xalqimizga Sabrinaning sog'ligiga befarq bo'lmagani uchun katta rahmat deyman. O'ylaymanki, mushkul operatsiyadan Sabrina eson-omon o'tib oladi, deydi Ozoda Nursaidova. O'z navbatida Munisa Rizayeva aktrisa uchun Turkiyadan shifokor izlash jarayonida qanday bo'lgani haqida gapirgan. Turkiyada ko'p vrachlar olmaymiz deydi. Lekin bir professor olib kelinglar dedi. Shundan so'ng biz Sabrinani karta raqamini o'z sahifalarimizga tarqatdik. Juda ko'p insonlar kartaga qo'llaridan kelganicha pul tashlayapti. Kartada hozir yaxshigina summa yig'ildi. O'sha pullardan biz Turkiyaga aviachipta oldik. Istanbuldan uy ijaraga oldik. Shifokorlarni gaplashdik. Agar yana Sabrinaga kimdir homiylik qilib yordam bermoqchi bo'lsa, biz xursand bo'lardik, deydi Munisa Rizayeva. Eslatib o'tamiz, jabrlanuvchi aktrisaning murojaatida mashinaning g'ildiraklari uning ustidan 2 marta o'tib ketgani, voqea oqibatida tos suyagi singan, boshqa a'zolari og'ir jarohat olgani aytiladi. Shuningdek, 9 soatlik operatsiyadan so'ng bemorning hayoti saqlab qolingani, biroq jarrohlik amaliyoti noto'g'ri bajarilgani oqibatida uning chap oyog'i o'ng oyog'idan 7 santimetr uzunroq bo'lib, qiz nogiron bo'lib qolgani bildirilgan. Qayd etilishicha, ayni vaqtda shifokorlar qizning salomatligini tiklash uchun uning tos suyagini sindirib, suyaklarni to'g'irlash kerakligi, bunday operatsiyalar juda kamdan kam hollarda muvaffaqiyatli o'tishini aytgan. Uning so'zlariga ko'ra, suratga olish tashkilotchilari va boshqa aybdor shaxslar jabrlanuvchiga yetarlicha yordam ko'rsatmagan. Faqatgina 4 oy davomida filmni suratga olishda texnik qoidalarni buzganligi uchun jarima sifatida 500 AQSh dollari to'lab, mazkur hodisa bo'yicha ish sudga oshirilgan, lekin hali sud jarayoni boshlanmagan. Aktrisa tergovchi unga ish materiallarini taqdim qilmaganini aytgan. Shuningdek, u normal yurish qobiliyatini tiklash uchun chet elda takroriy operatsiya o'tkazishni kerakligini aytgan va jamoatchilikdan yordam so'ragan. Oradan ko'p o'tmay, Ozoda Nursaidovaning o'sha klipida ishlagan ijodiy jamoa mazkur vaziyatga izoh berib, aktrisa va uning yaqinlari ulardan uy va mashina talab qilayotganini aytib chiqdi. 4 oy mobaynida mazkur yo'l transport hodisasi sodir bo'lgani haqida lom-lum demay kelayotgan Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi aktrisaning murojaati ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lganidan keyin yo'l transport hodisasi haqida axborot berib, 2024-yilning 7-noyabr kuni soat taxminan 13:00 da Mirzo Ulug'bek tumani Yangi O'zbekiston ko'chasida joylashgan avtoturargohlarning birida haydovchi voyaga yetmagan 2008-yilda tug'ilgan SP Mercedes-Benz
rusumli avtomashinada harakatlanib, 2 nafar piyodani 2003-yilda tug'ilgan JS va 2006-yilda tug'ilgan SH'ni urib yuborganini ma'lum qilgan. Bu mojarolarning tepasida birinchi navbatda Jasmin Trans turibdi. U Sabrinaga yordam berishni va Turkiyadagi eng katta professor shifokorlarni Munisa Rizayeva bilan birgalikda iltimos qilib, Sabrinani Turkiyaga kvartira ham topib, pullarni yig'ib birgalikda jo'natayotganini, lekin bugungi kunda pullar yig'ilib, u operatsiyaga ketadigan bo'lganda qaysidir o'sha rejissyorlar bu sahnaga chiqib, bu bizning aybimiz. Endi biz Sabrinani davolatyapmiz deya da'vo qilishyapti. Qanchalik noinsofsizlar deya Jasmina Trans ularga murojaat qildi. Nima bo'lganda ham Sabrina Jabborovaning sog'ligi yana oldingiday tiklanishi uchun biz ham duo qilaylik. Video ostida bir dona like tugmasini bosib, videoni yaqinlaringizga ham jo'natib qo'ying.